hurmatli bilim geçen qoq yoshlar va aziz abituriyentlar. Siz axborot texnologiyalari sohasiga qiziqasizmi? Ushbu soha bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lmoqchimisiz? Unda aynan siz uchun Andijon axborot texnologiyalari texnikumiga sizlarni o'qishga taklif etamiz. Texnikumimizda kompyuter injenering, dasturiy injenering, axborot xavfsizligi, telekommunikatsiya texnologiyalari, pochta aloqasi texnologiyalari. Mazkur ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kunduzgi, kechki, sirtqi va dual ta'lim shakllari mavjud. Siz sifatli ta'lim olishingiz uchun texnikumda barcha shart-sharoitlar yetarlicha. Texnikumni muvaffaqiyatli tugatgan bitiruvchilar Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalar universiteti va uning hududiy filiallarida suhbat asosida 2-bosqichdan o'qishga qabul qilinadi. Aynan siz bizning talabamiz bo'lishingiz mumkin. Shoshiling, texnikumimiz eshiklari siz uchun doimo ochiq. Manzil: Andijon tumani, Zavroq GES 55-77 avtobuslar orqali boriladi. Telefon 90 kodi bilan 357 99 11.